Так, assalomu alaykum, o'rtoqlar, sizlar bilan Mamat Yorbek. Так, hozirgi gapiradigan gapimiz 5000 rubl Majestic qanday ishlanadi. Majestic 15 ta etapli, бинар полностью, har bitta pozitsiyamiz yopildi, to'lov chiqadi. Yoki кураторский bonus ikkita liniyaga и как бы sizni partneringiz qanaqa pul ishlashidan qat'iy nazar, har bitta bosqichdan sizni taklifingiz pul ishlayveradi. Qanaqa qilib, qanday bo'ladi bu holatda? Личка ga chiqqanlaringda yoki gruppaga kirganlaringda Majestic tarifini qanday ishlanishini, 5000 rubl bilan boshlanadi. ВХТ 8 million. 26-yil mana shu Majestic tarifi bilan, Idreams tarifi bilan полный millionga bormoqchi bo'lganlar bitta layk и личка ga yozinglar, tushuntiraman qanday ishlanishini.